imom muhammad imom muhammad ibn muhammad ibn mahmud abul mansur al moturudiy hazratlarini tavhid kitoblaridan e'tiqodga ko'ra iymonning mohiyati va uning shartlari haqida bo'ladi' iymon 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 ha o'zi iymon nima nima qilish kerak ma amasalan tahorat tahoratda nima qilish kerak xuddi tahoratda nima qilishimiz kerak bo'lgani kabi iymonda nimani bilishimiz kerakligi haqidagi mavzu bo'ladi alloh allohi taolo bundoq muhim bundoq dolzarb mavzuni yuborayotgan ulamodan rozi bo'lsin muhtaram jamoat ma'lumki islomning asosi aqida aqidaning asosi esa alloh taoloning biru borligiga iymon keltirishdir qiziq narsa ekan iymon hakimlar aytganki iymonni iymonni nuqtasi iymonni maskani qalb degan qalb degani erkak kishini chap ko'ksidan mana shu chap ko'ksidan ikki ellik pastki nuqtani otini qalb deydi mana shu atrofda qalb degan bir alloh taborak va taoloni bir bergan ne'mati bor ekan shuni ichida ekan iymon <laughs> <laughs> a tovba hozir eshitamiz qolganini <Sülüyor> dinimizning beshta asosi bo'lib ulardan birinchisi va barcha amallarimizning qabul bo'lishiga asos bo'ladigan iymondir iymonsizdan yaxshilik qabul qilinmaydi degan e'tiqod bordir oyat mazmunlari bordir imon so'zi lug'atda tasdiqlash ishonish iş degan ma'nolarni anglatadi de. tasdiqlash ishonish iş degan ma'noni anglatadi de, bizga qora aka siz lo'xsiz deydi lo'h lo'h san ham lo'h bo'lgin katta ustozlar aytardi mo'minlar lo'x bo'ladi deb voy mo'minni bitta aybi bo'ladi ishonuvchan bo'ladi mo'minni bitta aybi bo'ladi agar san o'shani lo'xlikka yo'yotgan bo'lsang bilmadim qaysi tarafdasan qaysi qavmdasan he birodarlar iymonli odam aytganki val oqibatu degan lil muttaqin degan sen aldaverasan lo'h deb ustidan kulib ketaverasan oxirida o'sha lo'h yutib chiqadi degan o'sha taqvodor o'sha mo'min yutib chiqadi degan lo'hmish katta ustozlar bir kuni juma o'qib bo'lishdi o'qib bo'lishib birov kelib dardini aytdi taxminan shu bir qirqlar atrofidagi juvon edi qo'lida bolachasi ham bor edi qor domla men andoq meni ahvolim qiyin andoq mandoq deb o'qiverdi shunaqa gaplarni gapiraverdi gapiraverdi darrov ustoz chiqarib bir narsa berdilar endi bilmadik u nechi pul edi boshqa edi uni birov bergan edi sanamadi ham yonida kelib lo'h deyayotganlardan de bittasi shunaqa fikrda yuradiganlardan bittasi ey qor <laughs> domla qanaqa odamsiz <site>. buni har <laughs> juma keladiku bu har doim shunaqa qiladiku yana beryapsizmi katta ustoz aytdi biodar buni har juma kelishidan xabarim bor har juma berishimdan ham xabarim bor o'sha har juma kelishidan umid qilaman har juma berayotganimdan umid qilaman deb javob bergan edi hey lo'x deyotgan banda hech bir mehr shafqat qilganmisan boshqani lo'x deb qarayapsan lekin o'zingda mehr shafqat şavkat... solanlloh tabaraka taolo qalbingga hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom nabiralarini erkalatib o'tirar ekanlar opi hazrati hasaynni tizzalarida olib o'tirar ekanlar yamandan elchi keldi dedi ey ollohni rasuli e sizlar bolalarni o'pasizlarmi biz bolalarni erkalamaymiz o'pmaymiz dedi hazrat payg'ambarimizdan shu mazmunda javoblar bo'ldi qalbingga ollohim rahm shafqat solmagan bo'lsa men nima qilay degan ekanlar birodarlar o'sha qalb deydigan makonda iymon joylashar ekan u iymon ishonch degani ekan uni sohibi hamma narsaga ishonib qolishi mumkin ekan alloh taolodan yetkaziladigan barcha narsalarni dil bilan tasdiqlab dil bilan ifodalash iymon deyiladi til bilan tasdiqlaydi haqiqatda shundoq deydi dili bilan tili bilan ifoda etadi la ilaha illalloh muhammadu rasululloh deydi aynan mana shu jumlalarni aytadi tarjimasini aytsachi masalan ollohdan o'zga hech bir iloh yo'q hazrat payg'ambarimiz ollohning rasulidirlar desa to'liq bo'lmaydi iymoni aynan la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni so'zma so'z aytish kerak tili kelmayapti keladi tili ki mashq qiladi keladi shuni aytish kerak va dilida uni tasdiq etish kerak bu haqida aqoid haqidaa kitobda shundoq deyiladibo'ldi mana shu o'zi mana shu bizni mazhabimiz shu boshqasiga o'tmadik biz ma'nosi iymon bizni mazhabimiz bo'yicha imom mansur al moturudiy mazhablari bo'yicha qarang ikkinchi tomonni aytganimizda farqini tushunasiz iymon rasuli alayhissalotu vassalom alloh tabarak va taolodan huzuridan ke, keltirgan narsalarni tasdiqlash va unga iqror bo'lishdir alloh tabark va taolodan kelgan payg'ambarni tasdiqlash va unga iqror bo'lishdir bo'ldi shuni o'zi endi boshqa mazhablarda aytyaptiki amalini ko'rsatsin deyapti qani amalini ko'rsatmaydimi mo'minmi mu, musulmonmi namoz o'tmaydimi zakot bermaydimi ro'za tutmaydimi haj qilmaydimi ota enasini rozi rizo qilmaydimi amalini ko'rsatmaydimi ularni ham davosi to'g'ri lekin bizni mahab bo'yicha emas farqini işte? hey, eshiting aytyapmiz til bilan ifoda qiladi dili bilan tasdiq qiladi shu odamni iymon odami deyiladi ha ho'p <mesele>, masala masala shuki bir soqov bor ekan soqov gung quloq nutq yo'q shu odamni so'ygan narsasi halolmi harommi debdi ulamo aytadi agar soqov musulmonchilik qilsa qo'llarini duoga ochsa yoki musulmonchilik ravishlarini qilgan bo'lsa ko'rinishlarini qilgan bo'lsa musulmonchilikka oid do'ppi kiysa masalan soqol qo'ysa salla o'rasa bir ko'rganda salomni ishorasini qilsa ollohni baytiga kirsa jumada o'tirgan bo'lsa shuni so'yayotgan narsasi halol degan bil ittifoq a bu nutq qilmaydiku so'yayotgan paytda nutq qilmaydiku bismillah ollohu akbar deyolmaydiku birodarlar bizni mazhabimizda bizni mazhabimizda uni musulmon ekanligini o'zi kifoyadir lekin ularga ko'ra boshqa mazhabga ko'ra unikini yeb bo'lmaydi u aytish kerak endi chunki amal talab qilyapti farqini tushunyapsizmi amal qilsin amalini ko'rsatsin deyapti farqi shu yerda endi ikkinchi masalani eshiting işte. shunaqa bir nutq qila olmaydigan eshitmaydigan gapirmaydigan zaif odam olamdan o'tdi uni musulmon ekanligini birov bilmas edi albatta u tili bilan azon aytmagan qur'on tilovat qilmagan unaqa alloh tabarak va taolo unga bermagan edi olamdan o'tdi shu musulmon bo'lib o'tdimi yo boshqa dindami ulamo aytadi musulmonchilik qilgan xatti harakati bo'lsa musulmon bo'lib o'tdi deb hukm qilinadi a ao musulmonchilik qilgan harakatini hech kim ko'rmagan nima deb hukm qilinadi aytadiki otasi onasi yani, musulmon bo'lsa shunga janoza o'qitiriladi u ham musulmon hisoblanadi shunchalik birodarlar shunchalik biraxda birortasi sal ilinganini ham chiqarib yuborish yo'q bizda olib kirish prinsiplari shu sal ilinib qolganini ham iymonga hisoblash kufrga emas bundan kelib chiqadiki kishi dilda tasdiqlagan narsani uzursiz tilida aytmasa u Allohning nazdida mu'min bo'ladi lekin odamlarning nazdida mu'min hisoblanmaydi ana javob shu Robbimizning huzurida mu'min ekan shuni aytalmasa, lekin odamlarni nazdida hisoblanmas ekan aytish kerak ekan la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh har bir ota ona o'z farzandini yoshligidan din diyonatlik vataniga sodiq halol pok qilib tarbiya qilish barobarida iymon asoslarini ham o'rgatib borishi lozim mana shu nuqtani eshiting ota onaga vojibdirki farzandiga iymon kalimalarini aytmoqlig'i otaga vojibdirki farzandiga iymon kalimalarini aytmoqlig'i odobi uni ko'rinishi yoningizda olib yotasizmi ikki uch yashar to'rt yashar besh yashar olti yashar nut qiladigan paytiga kelganda ota ota bizni ulamo aytadiki aqli olgunicha aytishi vojib deydi ba'zi ulamo aytadiki bir marta aytishi vojib deydi bir marta tilini keltirib qo'yishi vojib deydi haligi bolani bir o'ynab erkalab la ilaha illalloh muhammadu rasulullohga o'rgatib qo'yishi vojib ekan o'rgatanmiding shunaqa ish qilormiding mo'min nuqul domlaga yopishasan uyingdagi farzandingni o'tqizib bir kalimani qaytarganmiding واجبك انكو هزلت بيغامبرمز عليه الصلاة والسلام كل مولود يولد على الفطرة فأبويه يناصره ويهاونه ويماجسه يكي اكسر وطنا هربر فترة فتراتة تغلده مسلمان الله تبارك وتعالى يمونغ مائل ravishida tug'iladi degan ekan hamma iymon bilan tug'ilar ekan yo xudoyi qudratidan hamma iymon bilan tug'ilar ekan lekin uni ota onasi yahudiy etar ekan uni ota onasi nisroniy etar ekan uni ota onasi majuziy etar ekan e musulmon bolangni birinchi musulmon et qanaqa musulmon etaman kalimalarni qaytar bolangni oldida ota bobolarimiz olloh rahmati hammalari qarang tanchani atrofida 4 yashar 5 yashar bola bolakaymizu nuqul kalima aytadi kalima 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 bu nimaga kalima aytar ekan desak shu bo'ynimdan soqit bo'lib qolsin sovet davri edi qaytadan aytyapmiz robbimizni inkor etayotgan davri edi o'sha paytda o'zidan qo'rqar ekan rahmarlilar nuqul kalimani aytardi la ilaha illalloh muhammad rasululloh ota e, degani ona degani shuni qaytarib tiliga olib kelib qo'ysin ekan shu vojib ekan unaqa qilmayapti bir amakingni so'kib qo'y deydi bir amakinni so'kib qo'y u kishi ham chiroyli qilib so'kib beradi endi undan xursand u ho'kiz u so'qum so'kkaniga bolasini so'kkaniga xursand bo'lyapti e birodarlar musulmonchilik juda nozik joyda ko'rinib qoladi u jad katta narsa emas musulmonchilik juda oddiy narsa o'shanda ko'rinadi farzandlariga yoshligidan quyidagi kalimalar o'rgatiladi Ashhadu an la ilaha ilalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu shu o'rgatiladi la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ashadu valla illaha ilalloh en... qayta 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 talqin qilinadi lekin bolani yoshligida ham yosh katta bo'lganda ham yoki o'layotgan mo'min mo'minani tepasida ham zo'rlab bo'lmaydi degan talqinga targ'ibga ruxsat ekan zo'rlashga ruxsat emas ekan masalan o'layotgan otaga onaga talqin sunnat degan talqin o'tayotgan otaga onaga talqin qilish tasavvur qiling bir mo'min og'ir ahvolga kelib qolsa o'sha sakorotga kelsa o'lim holatiga tushsa mustahdor bo'lsa o'sal bo'lsa ko'ksi barobarida qiblaga qarab o'tirar ekan o'tirib turib qalbiga o'zini qalbiga ittiko qilib suyangan holda sekinlik bilan la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ashadu ala ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu shu qayta qayta aytilar ekan lekin ayting ota ayting ona deb aytib bo'lmas ekan mumkin emas ekan xuddi o'layotgan odamga ayting deyish emas bo'lganidek qolganlarga ham mumkin emas yosh bolalarga ham mumkin emas ayttirolsang qiziqtirib ayttir. aytdir olmasang, uni zo'rlama o'zi xudoy va taolo tiliga beradi beshikdan aytib organlari bor beshikdan aytib o'rganlari bor la illaha illalloh muhammad rasululloh deb o'rganlari bor xudo va taolo o'zi qachon qalbiga tiliga bersa aytadi zo'rlab bo'lmaydi nega zo'rlab bo'lmaydi desa joni bilan olishib turgan mo'min og'ir ahvolda agar yuz burib o'lsa iymonsiz ketib qoladi de degan shuyerda şey gap shu badani og'rir ekan joni og'rir ekan jigarlari qovjirar ekan aytar ki bir daryo suv bo'lsa ichiordim deb turar ekan shayton lain o'shada şey ham haligi ahvol ekan kelib ko'zadagi suvni ko'rsatib <laughs> ollohni yolg'on desang rasulullohni yolg'on desang shu ko'zadagi suvni senga beraman andamana shu yerda ham shunaqa mish og'iri ochiqchasiga hujum qilar ekan dunyoda aldab aldab yurar ekanu og'irida ketayotganida ochiqchasiga o'tar ekan o't ochar ekan ochiqchasiga o'shanda ko'rar ekan odam ko'zi bilan shaytonni fan tilida galyutsinatsiya deydi ko'rinyapti bunga alasira alaksirayotgani yo'q haqiqatda shu narsa bo'lyapti <coughs> afsuski ba'zi yoshlarimizdan ushbu kalima so'ralsa tillari aylanmay ana eshiting afsuski ba'zi yoshlarimizdan ushbu kalima so'ralsa tillari aylanmay aytishga qiynalib qolishlari achinarli holdir Ali nikohga ke kelayotgan yoshlardan katta ustozlar aytar edi kalimani so'ray so'rab turlaring o'rgatib turlaring derdi keyinchalik aytdiki ustozlar so'rama endi dedi chunki aqlan olloh tabark va taolo borligini biladi payg'ambarimiz rasuli alayhissalotu vassalom allohni payg'ambari ekanligiga ishonadiyu shuni tili bilan aytib ko'rmagan ota bechorasi ona bechorasi shuni aytmagan endi shuni hammani oldida uyaltirman uyaltirmagin deyapti ustoz shuning uchun so'ramay qo'ydik Aslida-ku musulmonmisiz alhamdulillah musulmonman la ilaha illalloh muhammadu rasululloh la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. muhammadrul devorolmayapti <laughs> bir ikki so'rasak g'alati bo'ldi bir fransuzcha inglizcha gapirayotganga o'xshab qoldim o'zim ham tushunmayapti menga qarab merayadi anunaqa moshinalarni olib kelib qo'yibdi katta hali katta katta moshinalarni olib kelib qo'yibdi kalimani bilmaydi nima qilasan u mashinani kalimani bilmasang bu uyat gaplar bu gapirayotgan gaplarim uyat gaplar noiloj chiqib obdon o'yladim kechasi bilan o'yladim shuni aytaymi odamlarga aytishim Ay vojib ekan birodarlar biz ko'p iymondan chetda qolibmiz kalimalardan chetda qolibmiz uni o'rgatmamiz biz biz orzu havaslarga berilib ketdik haqiqat qolib ketdi ana natijada shunaqa holat bir so'rab qolsam kalimani o'sha bilmasdan shu ustoz so'radi deb so'rasam yonidagi yangasi domlachiligingizni qilsanzchi nikohingizni o'qisangizchi o'shani qilyapman o'zi dedim domlachilik qilyapman dedim sizga boshqa narsa ko'rinyaptimi so'rashni o'zini tushunmay qolibdi ana e birodarlar birinchi insoniyatni ongini tilini la ilaha illalloh muhammad rasulullohga olib kelib olishimiz kerak biz qaterda yuribmiz biz ushbu shahodat kalimasini musulmon bo'lmagan kishi aytishi bilan musulmonlik baxti unga nasib qiladi bilmadim nima bor buni ichida la illaha illalloh muhammad rasululloh shadu alla illaha illloh ashadu vanna muhammadan abdua rasulni ichida nima bor shuni de aytgan odam musulmon bo'ladi iloyo shu baxtni nasib qilgin alloh hozircha aytilyapti ko'rgan odam biz ko'rayotgan insonlarni musulmon deb bilamiz Biz odamlar de musulmon deb biladi de. lekin haqiqat oxirida bilinadi imom moturudiy rahmatulloh alayhini nazlarida dinda buyurilgan yoki qaytarilgan ishlarga amal qilish iymonning sharti hisoblanmaydi ana dinda buyurilgan yoki qaytarilgan ishlarni qilish qilmaslik iymonni shartlari hisoblanmaydi bizda shunaqa demak amal qilmagan kishini garchi amal qilmagani uchun gunohkor da de, demak amal qilmagan kishi amal qilmagani uchun gunohkor da uni musulmon deymiz nuqta amal qilmasa ham musulmon deymiz musulmon deymiz mana shu masala avvaldan ko'p ixtiloblarga sabab bo'lgan birodarlar odamni aql boshqarmaydi boş odamni hidoyat boshqaradi odamni ilm boshqarmaydi odamni olloh taboraku va taoloni hidoyati boshqaradi aqlingizga ishonmang to'g'rida musulmon bo'lsa amal qilsinda musulmon bo'lsa ko'rsatsinda jim tur birodar san uni kufrga hisoblama mumkin emas chunki hisoblanmagan kufrga ulug'lar hisoblamagan xavorijlar kabi adashgan toifalar amal qilish imkonini havorijlar kabi adashgan toifalar amal qilish iymonning sharti deganlar va amal qilmagan kishilarga kishilarni kofirga chiqarib ularga urush e'lon qilib qirg'in barot urushlar va ko'p musulmonlarni qonlari to'kilishiga sabab bo'lgan ana og'ri nimaga olib borgan odamni shu amal qilyaptimi yo'qmi amal qilmasang musulmon musulmonemassan shunaqa fikr kuchayib ketib kuchayib ketib oxiri qon to'kishlarga ming minglab odamlarni o'lishga olib kelgan afsuski hozirgi kunda ham ushbu holat ba'zi toifa tarafdorlar tomonidan takrorlanmoqda e xudo tavba qildim ilgari ham bor ekan ana bo'lyapti uni eshityapmiz ko'ryapmiz vaholanki bizning ahli sunna va jamoa e'tiqodimizga ko'ra barcha ulamolarimiz bir ovozdan gunoh ish qilgan kishi modomiki uni halol sanamas ekan buyog'i ham bor gunoh qilgan kishi modomiki qilayotgan gunohini halol sanamas ekan u musulmondir degan nuqta tovba qildim endi bu minbarlarda turib bunaqa misolni keltirish mumkin nojoizdir mumkin noo'rindir majburmiz odamlarni tasavvuriga keltirishimiz shart bir odam xamir ichyapti ekan xamir degani aroq mayli vino hammasi shunga oid oq it qora it hammasi it aroq vino shampan nima deb atasang hammasi harom shuni ichyapti ekan bitta savol bo'ladi unga birodar bu ichayotgan qilyotgan ishingiz qanaqa ana savol shu halolmi harommi demaysiz chunki u jumlalarni tushunmasligi mumkin shu qilyotgan ishingiz qanaqa u javob beradi a e, bu noto'g'ri ishlar bular yomon ishlar bu mayli harom demasa ham yomon ishlar deb bilyapti e'tibor bering gaplariga harom demayapti bu yomon ishlar men yomon odamman desa o'sha musulmon o'sha musulmon o'shani qilayotgan holatida ham endi yani buni aksini eshiting o'zi ichmaydi unaqa harom ishlarni qilmaydiyu tili bilan ifoda qiladi yoki aqli bilan shunga inonadi aytadikis nzmil qaytadan aytaman nauzan min buni misol uchun keltiryapman xamirni halol deb aytadi yoki o'shani turlarini halol deb aytadi falonchi narsa halol deb deyboradi shunaqa kelib chiqib qoldi qozog'istonda bir ahmaq chiqib mana halol andoq mandoq shu odam ichmasa ham to'rt mazhabda kofirdir uni nikohi botildir u bilan aloqa qilish haromdir shunaqa qaraladi to qilayotgan yomon ishini to'g'ri sanamagunicha agar xato sanasa bu noto'g'ri ish man alkash bo'lib qolganman narkaman bo'lib qolganman andoq bo'lib qolganman desa shu musulmon agar imom bo'lsa orqasidan iqtido qilinadi shunaqa voqealar bo'lgan imom bo'lib qolsa shu imomga o'tsa orqasidan iqtido qilinadi shuningdek ayrim toifalar malomat qilganidek imom mansur moturudiy aqlining naqldan ustun qo'ymaganlar ana asl mohiyat qayerda edi imom mansur al moturudiy haligi fikrda qoldilar hidoyat ollohdandir to'g'ri yo'lni Alloh beradi kalimalar iymonni ham Alloh beradi degan nuqtada qolgan odam xudo ko'rsatmasin a e bunaqa qilsa kofir bunaqa qilsa kofir demagan bu odam Allohdan degan shu şu bilan shuni o'zida to'xtagan e birodarlar mana shu nuqtadan o'tib ketgan odam boshqa jamoatga o'tib ketib qoladi xudo asrasin undan boshqacha o'ylash keragi yo'q imom mansur al moturudiy rahmatullohi alayhi umrlari bo'yi qarshi kurashgan ilmiy raddiyalar yozgan toifa mo'tazila firqasiga firqasiga xos amaldir mo'tazila firqasiga xos amaldir hali yuqorida aytildi har zamonni fir'avni bordir har zamonni musosi yoki har zamonni musosiga ko'ra fir'avni bo'lar degani kabi imom mansur al moturudiy hazratlari zamonlarida ham mana shunaqa vijillagan noto'g'ri guruhlar adashgan guruhlar mo'tazilalar mana shunaqa avj olib ketgan xudoni qudrati shu odam dunyoga kelgan shu samarqandda hazratimni qabrlarini ziyorat qilib hazrat al buxoriyni qabrlarini ziyorat qilib samarqanddan kelayotganimda nuqul shu gap ushbu voqea esimga tushadi tasavvur qiling bu yerda borganlar bor hazratimni qabrlaridan samarqandga kirib ketaverishingizda bitta ko'prik keladi bunday ko'tariladi motirut mahalla mana shu yerda tug'ilgan endi qiziq joyini qarang bu odam o'sha mahalladan tashqariga chiqmagan bir marta ham chiqmagan shunaqa deb yozgan kitobda o'zi ulamo ikki qismga bo'linar ekan bir qismi sayohat qilar ekan ikkinchi qismi muqim turar ekan bu odam muqim ulamolardan lekin shunga qaramasdan moturitda turib suriyadagi mo'tazilarga barham bergan qanaqa qilgan uni telegrammasi bo'lmagandir youtubedan aytmagandir uni qanaqa qilgan u uni sababi bitta edi bitta edi saabi bitta imom mansur al moturudiyga alloh taborak taolo shuni bergan shu musohihlik tuzatishlik hukmini shunaqa fazilatni bergan shunaqa insonlar chiqib qolar ekan alloh taoloni dunyoda ham oxiratda ham ko'rish aqldan mumkin emas deydilar mana shu tepasidagi anaqada keladi radiy aqlning naqldan ustun qo'yish imom moturudiy rahmatullohi alayhi umrlari bo'yi qarshi kurashgan ilmiy raddiyalar yozgan toifa motazila firqasiga xos amaldir shuning uchun ulardan ularda qanchadan qancha naqliy dalillar aqlga to'g'ri kelmaganligi uchun tavil qilinadi yoki qabul qilinmaydi ana gap oxiri shu aqliga murojaat qilaverib aqliga murojaat qilib o'zi jinisan bo'lib qolgan ekan birodarlar manavu hudud chegara mana vu hudud chegara shundan o'tmagin birodar keyin bu chegaralarga ha deb o'zingni urvermagin chiqib ketib qolasan bir kuni imom shofiy rahmatulloh alayhi aytadilarki jardan jardan uzoqroq yurgan odam tushib ketish xavfidan ancha omonda de deydilar aqlga to'g'ri shu gap sal nariroq yurgin peshonangda bo'lsa yiqilib o'lasan ketayotgan joyingda ham unda gap yo'q gap bu yerda ravishda odamda qilmishda odamda vey birodar unaqa fikrlardan uzoq yur unga yaqinlashma yaqinlashmaham bu bechora mo'tazilalar yaqinlashaverib yaqinlashaverib axir o'tib ketgan ekan bo'lar bo'lmas savollar beradi bo'lar bo'lmas gaplarni gapiradi e unga chidashni o'zi katta gap domla namuncha ko'zingizni qisib olasiz sani gapingga ge qisib olyapman ochishni iloji yo'q ochsam jahlim chiqib ketadi shunday bir soqim shunaqa gaplarni gapirayotganiga shuning uchun olyapman ko'zimni nega domla ko'zingizni qisib olasiz senga chidalmayapman gapingga ge. nima qidiryapsan birodar yozilgan narsani nimasini titasan uni yozib qo'yibdiku o'qib bas o'qib bas o'tma qolgan tomoniga o'tma azizlar iymonli bo'lish eng katta ne'matlardan bo'lib alloh taolo bu ne'matni har kimga ham bermaydi esingizdami hammaga bermagani hazrati nuh alayhi vasalomni o'g'illariga berilmagani esizdami lut alayhissalomni xotinlariga berilmagani esizdami payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni ko'tarib katta qilgan himoya qilgan odamga amakilarga berilmagani esizdami abu tolib og'ir yotar ekanlar hazrati payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom haligi zotnig tepalariga keldilar ey amaki iymon kalimalarini ayting abu tolib o'ta hayoli hamiyatli odam edilar og'riyatli odam edilar hazrati alini otalari bu kishi indamasdilar hazrati janobimiz so'zlarini takrorlardilar ey amaka ashadu ala ilaha illalloh deng muhammadu rasulullohni aytmasangiz ham shafoat qilib olaman dedilar katta qilgan odami payg'ambarimizni himoya qilgan odama payg'ambarimizga vujudini bergan odama jonini tikkan odama shuncha payt aytmadim aytolmayman dedilar olloh tabarkua va taolodan payg'ambarga oyat keldi ey rasululloh siz yaxshi ko'rgan odamlarni emas biz xohlagan odamlarni hidoyat qilurmiz degan siz yaxshi ko'rasiz amakingizni abu tolibni Abdul abdulmuttolibni lekin biz xohlagan odamni hidoyat qilurmiz eng katta narsa iymon shunga fido bo'lsang arziydi shuni o'qsang arziydi barcha ibodat va ezgu amallarni qabul bo'lishi uchun iymon shartdir habata ekan qolgani iymonsizni qilgan ishi habaa ekan yo'q ekan barcha ibodat va ezgu amallarni qabul bo'lishi uchun iymon shartdir iymon keltirib yaxshi amallarni qilganlarga alloh tabarku va taolo Firdavs jannatini va'da qilgan oyatini mazmuni sura kah bir oyat albatta iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlarga Firdavs jannatini jannati manzul bo'lar. robbimni so'zi haqdir vaodasi haqdir iymon keltirgan solih amal qilgan shunga firdavs manzil bo'lur ushbu oyi karimada ham iymon keltirish bilan birga ezgu amallarni bajarish keraklik e, kerakligi bayon qilinmoqda haqiqat musulmon kishi qancha ko'p ezgu va savoblik amallarni qilar ekan uning iymoni nuri ziyoda bo'ladi mana shuni eshiting aytganki kitoblarda payg'ambarlarga berilgan iymon bilan oddiy mo'minni iymoni bir xil degan agar buni kimyoviy tarkibga oladigan bo'lsangiz yoki fizikaviy xususiyatlarida ko'radigan bo'lsangiz payg'ambarlarga berilgan narsa oddiy mo'minlarga ham berilgan ekan unda farq qanaqa farqi shunday ekanki payg'ambarlardagi alloh tabarkaku va taoloning ulug' hikmati va nuri bilan ularni iymoni quvvatlanib ketar ekan nur taratib ekan mutaassir ekan u zotlar qolganlarni ham ta'sirlantira olar ekanlar qolganlarnikichi qolganlarniki amallari e'tiqodlari hikmatlari pasayib ketib shu beta'sir bo'lib qolar ekan oxiri qolganlarga tugur o'zlariga ham ta'sir qila olmas ekan hazrati umar aytar ekanlar dunyoda mana shu jiddiy gap <laughs> dunyoda dunyoda seni haromdan qaytara olmagan gaplarni eshiting dunyoda seni haromdan qaytara olmagan yaxshi yo'lga yurgiza olmagan iymoning sirot ustidan o'tkaza olmaydi degan ekan dunyoda yomonlikdan qaytara olmagan dunyoda yaxshi amallarni qilishga majbur eta olmagan qodir qila olmagan iymoning sirot ustidan olib o'taolmaydi degan o'zing bilasan iymoning qanchaligini qanchalik emasligini ana javob shu lekin payg'ambarlarga berilgan iymon bilan oddiy mo'minga berilgan iymon bir xil emish faqat alloh tabarko va taolo nurini ziyoda qilar ekan ba'zilariniki nuri ziyoda bo'lmas ekan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahoba ikromlar bilan o'tirgan paytlarida jabroil alayhisalotu vassalom odam suratida kelib ja mashhur gap bu hazrat sahobalar o'tirishgan ekan aytadilar hazrati umar ochgan ekanlar eshikni birdan taqillabdi hazrati umar aytadilar chiqsam deydilar oq liboslik uzoqdan kelayotgan odamni asari yo'q edi yuzlari ko'rinishda deydilar ko'rishim bilan vujudim titrab ketdi deydilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni oldilariga shunchalar yaqin keldiki payg'ambarimiz bilan hatto tizzama tizza o'tirdi deydilar tasavvur qiling payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalar bilan suhbat qilib turibdilaru eshik taqillaydi hazrati umar ochadilaru bir odam kirib keladiyu payg'ambarimizni ro'paralariga o'tiradi va payg'ambarimizni savolga tutadi menga iymondan xabar bering <türk> dab durustdan to'p to'satdan ey ollohni payg'ambari menga iymondan xabar bering شون رسول الله صلى الله عليه وسلم بنده جواب بيرده أن تؤمن بالله بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره متفق عليه الله تبارك وتعالى فرشتل رجاء كتاب payg'ambarlariga oxirat kuniga taqdir yaxshi va yomonligi ollohdan ekaniga iymon keltirishingizdir desalardedi haligi zot to'g'ri aytdingiz yo rasululloh qolganlar hayron hangman bu odam kim payg'ambarga savol beradi payg'ambarni savolga tutadi payg'ambarni berayotgan javobini tasdiqlaydi kim o'zi bu haligi zot hazrati jabroil ekanlar payg'ambarimizni sahobalarini oldida imtihon uhh. <güler> qilib turib ketgan ekanlar qanaqa gap bu muttafaqun alayhi hazrati <laughs> al buxoriy hazrati muslim ikkovlari baravar rivoyat qilyaptilar muhtaram azizlar shunaqa qiziq mavzu ediki shunaqa mutaassir mavzu ediki qancha bunda so'z borsa qancha bunda mavzu borsa shuncha insoniyatga bu kamlik qiladi lekin vaqt e'tiboriga ko'ra biz buni to'xtatishga majburmiz chunki vaqtimiz chegaralangandir inshaalloh bu mavzuga qaytajakmiz ollohim iymonimizni bergin uni qalbimizda ziynatlab qo'ygin iymonimizni olloh toborak va taolo qiyomatda huzuringda qabul etgin biz qilayotgan ishlarimizga suyanmaymiz allohim seni fazlingga suyanamiz bizni qilayotgan ishlarimiz hech narsaga yaramaydi allohim seni karamingdan umid qilamiz o'sha fazlingdan karamingdan barchamizga bergin albatta taqvodorlar uchun iymon ahli uchun oqibatdir degan ollohim oqibatimizda de barchamizga fazlingdan karamingdan nasib etgin inshaalloh bu mavzuga qaytamiz